Surxondaryo viloyatining Qumqo'rg'on tumanida investitsiya muhitini yaxshilash va hududga xorijiy investorlarni jalb etishga qaratilgan ishlar ko'lami kengayib bormoqda. Ayni maqsadda 2021-yilning 16-20-dekabr kunlari tuman hokimi boshchiligida delegatsiya Rossiya Federatsiyasining Ivanova shahrida xizmat safarida bo'lib, xorijiy tadbirkorlar bilan bir qator kelishuvlarga erishgan edi. Kuni kecha ushbu sa'y-harakatlarning amaliy bosqichi sifatida Qumqo'rg'on tumanida yirik to'qimachilik korxonasini barpo etish uchun ramziy tamal toshi qo'yildi. Avvallari faqatgina qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtiriladigan Surxon vohasining Qumqo'rg'on tumani endilikda sanoatlashgan markazga aylanib bormoqda. Xorijiy investorlar bilan hamkorlikda tumanning chekka hududi bo'lgan Azlarsoy mahallasida amalga oshirilayotgan to'qimachilik faoliyatini tashkil etish loyihasining umumiy qiymati 52.8 million AQSh dollariga teng. Mazkur korxonani 12 gektar maydonda barpo etish ko'zda tutilgan bo'lib, loyiha 3 bosqichda amalga oshiriladi. Zavodimiz tayyor holda kelgandan keyin 2023-yilda bir yil ichida 65 million AQSh dollari bitta gana shu yerdagi korxona evaziga eksport bo'ladi. Yaxshi niyatlar bilan ushbu korxonaning qurilishi uchun ramziy ma'noda qoziq qoqildi. Hududda shuningdek temir daftar, ayollar hamda yoshlar daftariga kiritilgan fuqarolarga alohida e'tibor qaratilib, ularning bandligi ta'minlanmoqda. Shu kunning o'zida Qumqo'rg'on tumani hokimi o'rinbosari va tegishli tashkilotlar rahbarlari ishtirokida Bobotog' mahallasida ye ijro auksionida qatnashib g'olib bo'lgan 58 nafar fuqaroga dehqon xo'jaligida foydalanish uchun 15 sotixdan yer maydoni 10 yil muddatga ajratib berildi. Shu paytgacha yirmam o'zim ham ishsiz edik. Davlat tomonidan aksiyonda yer yutib oldik. Endi xudo xohlasa shu yerga poliz ekinlar ekamiz. Takror ekinlar ekamiz. Bolalarimiz mana ishsizlikni mana ishlab oldi shu yerda kelib. Mana nasib bo'lsa birda yeginlarni qilamiz maniki. Bir 3 marta 4 marta hosil olamiz. Prezidentimizga rahmat mana shunchalik bizlarga sharoit yaratib bergani uchun. Ma'lumot o'rnida aytish lozim, Qumqo'rg'on tumanida jami 320 gektar yer maydoni 2011 ta lotga bo'linib, hozirda 1378 ta lot savdoga qo'yilgan bo'lsa, shundan 547 ta lot hudud ahli tomonidan ye ijro auksioni orqali yutib olingan. Mahallamizda 596 ta xonadonni har bir xonadonga kirib o'rganib chiqdik. Mehnatga layoqatli insonlar 1032 tani tashkil etdi. Qolganlari yoshlar, ayollar. O'shandan 238 ta ishsiz aniqlandi. Mana endi hozir prezidentimizning sa'y-harakatlari bilan hozirga mana bu ye auksion ijro tashkil qilinib, mana shu yerda 18-chi konturda 9 gektar yer maydoni 15 sotixdan lotlarga ajratilib, auksionga qo'yildi. Kecha o'yini bo'lib o'tdi, 58 ta fuqaramiz g'olib deb topilib, bugun 15 sotixdan bo'lish jarayoni bo'lib o'tdi. Maqsadimiz shu ishsiz fuqarolarni doimiy daromadga ega qilish va xonadonlarida to'kin sochinlikni ta'minlash uchun harakat qilyapmiz. Mazkur tumanda obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish ishlari ham qizg'in tus olgan. Joriy yilning mart oyidan boshlangan yashil yillik umummilliy tadbiri doirasida ko'plab mevali va manzarali daraxt ko'chatlari ekilmoqda.